Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlayımız. Leksiyada Sadakacı Roza Washington'dan sözleyimiz. Bugünkü sağışkeme 19. yıl. 11. ayının 13. günü haftige çarşamba. Bugünkü vaziyet bir kelimeden Eysa Kazer, Şangay'ın vaziyeti ciddileşti. Bu doğruda Amerika Devlet Meclisi'nin bir qancha nefer azaları hem şundaqla tünügüllerden Amerika Koşmuş Ştatları Devlet Mahkemesi'nin bayanatçısı Ortagos Şangay'ın vaziyeti doğrusunda bayanat ilan kıldı. Biz muşularına devir kılgan aldı bugün vatandaşları leksiya sözleyimiz. Mavzumunda hürmetli vatandaşım. Amerika hükümeti bayanat ilan kılıp Şangay'da her qaysı taraflarının zo'ravonlik işletishini ayıplab, saqchi taraf ve namoyishchilarning o'zini tutib elishini murojaat qildi. Mavzuda xabar 11. ayning 13. günü Cumhuriyet nazarı doğru betida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Şangay'da namoyishchilarga o'q chiqarish vaqasi yuz berdi. Ve anlaşılağa qaraganda namoyish qilguvchilarning ko'z qarashi o'xshash bo'lmaganlarga bir zin chechib o't qo'yib o'tish vaqasi yuz bergandan keyin Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Mahkemasi bayonotchisi Morgan Ortagos 11. ayning 11. günü bayonot e'lon qilib, Şangay vaziyatiga qattiq diqqat qiladiganligini bildirdi. Bayanatlar qaysı taraflarının zo'ravonlik işletishini ayıpladı. Saqchi ve namoyishchilarning o'zini tutib elishini murojaat qildi. Bayonotdan to'liq tekshirib o'tganlikcha Amerika Şangay vaziyati qattiq diqqat qilyapti. Biz har qaysi taraflarning zo'ravonlik ishletishini tanqid qilamiz. Hamda zo'ravonlik zo'ravonlikqa uchragan o'quvchilarga istaşlik qilamiz. Ularning siyosiy xohishi qandoq bo'lishidan qat'iy nazar har qaysi taraf saqchi va namoyishchilarning o'zini tutib elishini murojaat qilamiz. Biz Prezident Trumpning Şangay masalasini odamgarchilik bilan bir taraf qilish kerak deganligini qayta sharhlaymiz va shundoq murojaat qilamiz. Şangay cemiyetinin iki kutupqa ayrılışının keskinleşkenligi, hükümet bilen namoyishchilar o'rtasida ve şehir halkı o'rtasida keng asoslarga ega samimiy dialoglashish kerakligini gavdalantirdi. Bu nokta shundoq aniq bo'ldi. Amerika Şangay hükümetinin fuqarolar bilan dialoglashish yo'lida qadam tirishchanlik ko'rsatishga haydakchilik qildi. Hem de namoyish qo'zg'alishning chunqur qatlamli masalalarini qo'l silib hal qilishi kerak. Biz namoyishchilarning ham suhbatlashishga tirishchanlik ko'rsatishiga haydakchilik qilamiz. Amerika Şangay'ning o'zini o'zi boshqarishiga ishonadi. Qonun bilan boshqarishga ching turib, fuqarolarning erkinligini qo'g'dash va'dalarida ching turib, Amerikaning qonunlarida belgilangan Şangay'ning alohida o'rnini saqlashiga ishonadi. Shundaqla bir davlat ishki xil tuzumning muvaffaqiyati kelgusi Şangay'ning maqomligining va gullanishining olqilik ekanligiga ishonadi. Biz Beijing hukumatining Angliya Jungo Birleşme bayanatida bergan va'dalarga amal qilib, jumladan Şangay'ning yüksek avtonomiyadan bahramand bo'lishi hamda Şangay'da kishilik huquq, so'z matbuot erkinligi bo'lishi tonishi haydakchilik qildi. Bularning hammasi biz va Şangay'da bo'lishga tegishli yadrolik qimmat qarashlardir. Şangay saqchiları Şangay Jungo Til Adabiyot Universitetiga hujum qilib ko'rdi. Amerikada nopozliq davlat majlisi a'zolari Şangay saqchilarini bu hareketini ayıpladı mavzuli xabar 11. ayning 13. günü Jungoga nazar to'r betida e'lon qilindi. Xabar bunday boshlandi. Endi yangi xabarni boshladik vatandosh.
Şangan saqçıları Ali mektepler kurallarına bösüp gelip, okuğucular bilen oturup tokunuş yüzmedi. Amerika'da bir qancha nafar nopozliq arboblar bilgan birdek ovoz bilan Şangan saqchilarini aybladi. Hamda Jungo hukumati Şanganni saqchi davlatiga aylantirishga urinyapti dedi. Bu nopozliq arboblar Amerika o'rnidan dasturib Şangan xalqini qo'llashi kerak dedi. Bu nopozliq arboblar, takrorlayman vatandosh, Amerika o'rnidan dasturib Şangan xalqini qo'llashi kerak dedi. Davlat Majlisi Kengash palatasi senator Josh Hawley shu kuni kashfi Şangan saqchilarining Şangan Jungo til adabiyot universitetiga hujum qilib kirganligi to'g'risida sado qaytardi. Avam palatasi ko'p sonliqlar daisi Steny Hoyer bugun Twitter'ga fikir qoldirib mundaq dedi. Şangan saqchilari maktablarga kirib namoyishchilar bilan tirkashganda radikal harakat qo'llanganligidan andisha qildi. Davomini anglaysiz, hurmatli vatandosh.